Assalomu alaykum do'stlar. Siz Atech Uz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda montajni oblas haqida gaplashamiz. Undan oldin esa kanalimiz rivoji uchun albatta o'z hissangizni qo'shib qo'yasiz, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'yamiz. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Sazat tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Oynamızı ön tarafıga e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda montajni oblast ustiga, ya'ni bir marta bosadigan bo'lsak, yaratadigan faylimizga birdaniga montajni oblast qo'shib beradi. Agar bizga kerak emas desalaringiz, ushbu belgichani olib tashlaymiz va shu tariqa montajni oblastdan foydalanmasangiz ham bo'ladi. Lekin darsimiz shu haqda bo'lgani uchun biz bundan foydalanamiz va belgini ustiga bir marta bosib sazatni yaratamiz, ya'ni yangi fayl. Ko'rib turibmizki, faylimiz ustiga montajni oblast bor, ya'ni montajni oblast bilan birga. Sloylarga e'tibor beramiz. Montajni oblast tarkibida bittagina sloy mavjud. Keling, montajni oblastdan qanday foydalanamiz? Bizga nima uchun kerak bu? Savolingizga o'zi javob beramiz. Buning uchun keling, oddiygina bir aylana tarkibidagi rasmlarni sloylar yaratib olamiz. Keyin sizlarga bemalol tushuntirish mumkin. Rangni har xil turga moslaymiz. Sizga tushunarli va aniq bo'lishi uchun. Mana do'stlar, hozir montajni oblast tarkibida atigi 4 ta sloy mavjud, ya'ni mana bular. Agar montaj qilish jarayonida sizda ushbu sloyimiz, ya'ni rasm kerak bo'lmasa, vaqtinchalik foydalanmasangiz, ya'ni chekkaga surib qo'yish kerak bo'lsa, agar bemalol montajni oblastda o'tkazib qo'ysangiz bo'ladi, ya'ni montajni oblastdan tashqarida. Mana do'stlar, montajni oblast pastda qoldi, sloylar tarkibida e'tibor bering, ular esa yuqoriga chiqdi. Agar olib keladigan bo'lsak, mana shu tariqa yana bemalol montaj qilishlaringiz mumkin. Agar montajni oblast ustiga bir marta bosib qulpchani bosib qo'yadigan bo'lsak, bundan hech ham foydalanib bo'lmaydi. Shuning uchun ushbu qulchani ustiga bir marta bosamiz, olib tashlaymiz. Keling, montajni oblast yana qo'shsak ham bo'ladi, bir yangi fayl. Buning uchun montajni oblast matni ustiga bir marta bosamiz va to'rtta tarafidan plus ikonchalari chiqadi, ya'ni qo'shuv xohlagan tarafidan qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun yuqoridan yondan qo'ysangiz bo'ladi. Yo'q bo'lmasam, o'zingiz ham adena bir xohlagan o'lchamdagi montajni oblast tutsangiz ham bo'ladi. Mana shu tariqa do'stlar. Keling, ushbu rasmlarimizni endi bu yerga olib o'tamiz. Va ushbu fayldan bemalol biz xohlagan bir maqsadda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Shu tariqa montajni oblastdan foydalansak bo'ladi. Keling, matn ustida ishlaymiz ozgina. Rangini o'zgartiramiz. Mana shu tariqa. Keling, tekst yozaylik. Sol uchun Atech Uz deb yozamiz. Ozgina tekstimizni kattalashtiramiz. Endi ushbu montajni oblast tarkibidagi nimalardan bemalol foydalansak bo'ladi do'stlar. Mana shu tariqa. Ko'rib turganimizdek, montajni oblastdan qanday foydalanishni ham ko'rib oldik. Ya'ni savolingizga javob oldingiz degan umiddaman. Agar matn kerak bo'lmasa, ushbu montajni oblastga vaqtinchalik olib qo'yasiz-u, yana bir boshqa matn kiritsak ham bo'ladi. Keling, Shahzodbek deb kiritamiz. Siz ham o'zingiz nomingizni kiritsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam boshqa xil nom. Xohlagan bir nom bersangiz bo'ladi. Bu qiyin masala emas. Mana do'stlar, keling endi Atech Uz matnini bu yerga olamiz. Agar biz oddiy fayl yaratmoqchi bo'lsak, agar keling oddiy bir fayl bilan solishtiramiz. Mana oddiy fayl, montajni oblastga olib tashlaymiz, sazat tugmasini bosamiz. Keling, misol uchun shu faylimizga oddiy, ushbu faylimiz oddiy fayl hisoblanadi, ya'ni montajni oblasti yo'q ushbu faylimizda. Yong oladigan bo'lsak, ushbu nimani ko'rmasligimiz mumkin. Uni topish qiyin emas, lekin buning uchun
سلوی ترکیبیگه اوتاسیز شو سلویمز توپ استیگه بیلگلیسیده کنترل تینو باسادگم بسید اولچه همونو روزگه کرسده و سخونچه همونو بودن به مالول قیترسه بولن لیکن منتاج نو آبلس قلالیگی شونده که بز قیر در نمه تروبنه بونو به مالول کرد ترامز مالا دوستان منتاج نو آبلس بونو قنده بز سهرند قلامز دیگن ساولون خم بیرشلاریز ممکن کلیم بونو هر بیتا مانتاج نوروز که بیت دادم کویامس و بونو سخرند کلاس بونو خیلی جویی هم میشن اکسپورتر و توسی که بیشتر اکسپورت دان لیسیس مثال چون بیرون رابطه سون دان لیمز و ویبر پاپکان بوساموس و سخرند کل این کارشونو ممکن که مانا بیرون مانتاج نوروز هر بیت داسنه مانتاج نوروز بر مانتاج نوروز ایکی و شو طریقه ترتیب رقم بلا سخرند کلده بیم آلا بونو کرسک هم بولده مانا دوستان بونو اگر بس باید سخرند کلش جرایانده بلان هر بیت دستان بیت ترک یعنی آبلست که خویب اکسپرت کگمز دیده گلیم مثال چون اکسپرت کگرامز بونو خم مانا سخرندی تومسون رو باسمز ایند رسم اتبار برامز فقط گینه منتاج نو آبلس ترک بوده سلویلر بار منتاج نو آبلس تو بزگه سخرند کلیپت یعنی قوگان منتاج نو آبلس یعنی بش منتاج نو آبلس لار بزگه کرسات ماده یعنی اکسپرت ماده فقط که نه ترک بوده بار سلوی بار منتاج نو آبلس تو بزگه به مالول اکسپرت خلب کرسات بیاریم مانا دوستان منتاج نو آبلس بلند شو طریقه اشلسای بولاده مانا دوستان منتاج نو آبلس موضوعی آید درس لانونس شلار دی بوراته ده سوالاریزگا جواب آلیز دیگن امید دامن کانالمزگا ابونه بولین ویدیوگا لایک باسین کینگ درسلارده کورشکنچه خیلی